Kun yaxshimisizlar? Bugun Bookmap bilan birga qo'shilib trade qilishdi. Sal-pal tushuntirib o'taman. Hozir mana bu yerga katta lot kirdida bitta hozir 4329 dadan. Bu degani 4315-14 gacha ham yoz kelar 100%. 4317 bo'ldi. Yana bitta lot kirdi hozir. 10 lot, 11 lot selchilar kiribdi. 6, 6, 7, 9 13 gacha keladi bu hozir. 17 dan 13 gacha. Sel. 14, 13 lot ham bor. 10 gacha sel bo'ladi yani bu. 4310 gacha. Belki baychilar 8, 9, 6, 5, 6, 5, 13, 12 selchilar turibdi. 10 gacha keladi hozir. 10 gacha keladi. Agar mana bu yerdan katta baych chiqmay qolsa hozir. Balki katta eng kattasi mana 21 lot turibdi. 21 lot, 31 lot turibdi. Bu yerga hisoblasak yana. Baq selchilar juda ko'p. 8, 4, 8, 9, 15, 7, 6, 14. 18 joydagi bu olyapti Sardor. Sardor aldaysan deydi-ki. Stop yig'ishtiribdi hozir, stop loss uribdi hozir bular. 20 gacha ham bormaydi-yu. Bitta katta mana baych kirdi dedik, mana bu yak. 10 lot. Hozir qaytib tushadi bu. Chunki mana bu yerga katta kirdi-ki bu selchi. Hozir u bitga o'tiribdi hozir u. U bitga turibdi, u bitga. Sardor olyapti lekin. Likvidda 9, 4, 7, 10, 9, 7, 12, 11, 10. 21 lot. Sardor aldaysan deydik, ana shunaqa bo'libdi hozir. Aldaysan Sardor. Nima aldaysan deydik, ana shunaqa bo'libdi hozir bu yerga. Bookmap. Mana bu bo'lgan o'sha. Juda katta narsada bu 100% 10 gacha olib keladi bu. Tayyorganda boshqa qilgan keyin. Shunga hozir Sardor olamoqchi bo'libdi. Kuzatamiz hozir mana hozir qarab turibdi. Yana ko'raylik nima bo'ldi. 11, 9, 8, 7 lot selchi turibdi bu yerga likvidda turibdi bular. Shu yerga esa olaman deyapti. Bular ham sal ko'tarish mumkin, yana 20 gacha ko'taradi, keyin shipillab 10 gacha kelish kerak. Endi sal foyda o'tdi bu katta. Mana katta lot. Hozir foyda o'tdi endi. Kuzatamiz. Like, podpiska bosib qo'yinglar. Aldaysan deydi-ki. Mana bu 13 lot, 10 lot, 11 lot, 12 lot. 1000% bu 10 gacha keladi. Likvidlarni yig'ishtirib kelsin. 21 gacha boradi, borsa
Keyin shop bet tushadi. Sevgilimdan xabar olib kel. 17'ye düştü, 16'ya düştü. Ön gece keladi javob. Faqat podpiska bosib qo'ysanglar bo'ldi. Bizga boshqa hech narsa kerak emas. Tilakmi? O'sha aytgan 20 dan o'zi 50 pip. Mana 60 pip berdi. Lotlanganlar qani 19, 11, 10. Baychilar 10, 12, 6, 20, 28 lot. 8, 8, 8, 4, 32 lot, 2, 9, 50. Yana savdo aralashtirib boshladi. Kimlarning hisobini yaxshirabdilar hozir. 100, 12gacha bor agar uni berdan bitta katta baychik chiqmay qolsa hozir. Unaqa katta baychini o'zi yo'q, chunki vaziyatni ko'rib turibdi ular ham. Aha, katta sel kirib ketdi yana. 18 dan hozir 18, 20 dan 20gacha 29 bo'lsa bitta farq bo'libdi. 20 keldi, 19 keldi. Mana 10 lotni 17 lotda olsin sella oldi. Tushadi. Tushadi. Likvidda oldi. Davay 15 gacha. Davay. Tezlashtir. Ikkita baychi ham kirdi. Armon lot bilan. Ya, uylarga tushdik bu. Ikki mobildan kirganlar hozir ko'rsamasizlar. Mana bu yerdan kirganlar zalarga turibdi hozir. Aldaysan Sardor, nimaga aldaysan bizni deydi-ki, 15 gacha keldi. 10 gacha kelish kerak. Hozir. Sizning dababga sel bo'lyapti yana. Bitta podpiska bosib qo'yinglar. Yigirma 22 lot sel turibdi. 21ga 2321ga 22 lot sel turibdi. O'sha olib kelib borib endi bu. Shilp etib. O'shanga boray deb qolib endi second. Hozir olsin. Yigirma birgacha olib kelsin. Yani hozir harakat qilsang olasan. O'shandan keyin 30 pip 18 dan.
Yana bitta harakat qil. Oldi. Ketdi serga qaytib. Qarab turamiz. Resource 12 minggacha kilo. U boqqa baychilar ham bay limit qo'yib qo'yibdi bu yerga. 18 30 58 minggacha resource degan. Video cho'zilmasin deb pauza qilib turibman-da. 11 minut bo'ldi. Tezlarsa 4312 gacha sel. Oradan da bakib beryapti. 8 lot, 7 lot, 8 lot, 10 lot. Baychilarchi. Baychilarga ham kuchi yetmaydi baychilar. Menga foiz 12 gacha keladi. 20% 10 gacha keladi. Mana shuncha selchi. Baychida kirishni boshladi endi. Kuchi yetmaydi ular baribir. Chunki mana bu yerdagilar foyda qilish uchun dabaq qilib kelyapman. Hech bo'lmasa mana shu yergacha kelish kerak. 7 bo'lsa 4 13 gacha kelish kerak. 4313 gacha keladi 100%. Yani bunu yopib tashlaydi keyin. Uzroq foydami? Tepadagilardan yaxshi foyda qiladi. Pastdagilardan ezib bitib